inson salomatligi har nedan ustun ammo tirik jon borki sog'ligidagi kutilmagan muammolar sabab tez tibbiy yordamga ehtiyoj sezadi vaholanki tez tibbiy yordam mashinalarining qulayliklari tezligi va zamon talablariga javob bera olishi sabab minglab fuqarolarning hayoti saqlab qolinishiga erishiladi shu bois ham viloyatning olis tumanlariga yangi barcha qulayliklarga ega 8 ta volkswagen tez tibbiy yordam transportlari topshirildi xalqimiz uchun har bitta bemor uchun bemorni e, transportirovka -ke jarayonida e, kerakli intensiv davolashni tashkil qilish uchun moslashtirilgan hamma talablarga javob beriladigan mana shu xorijiy avtomobillarni bizaga e, bosqichma bosqich berib borilyapti tez tibbiy yordam markazini kal markazi tashkil qilish bo'yicha ishlar olib borilyapti yo'ldosh qo'ldoshev olti yildan buyon nurota tumanida shoshilish tez tibbiy yordam avtomashinasi haydovchisi sifatida faoliyat yuritadi ob havoning turli injiqliklariyu tog'li hududlarning pastu balandliklari eski avtomashinada harakatlanishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lgan ammo bugungi yangilik ya'ni zamonaviy transportlarning topshirilishi lavhamiz qahramoni uchun quvonchli xabar bo'ldi damazda yetib borish ozgina qiyinroq bo'lardi mana hozir yangi mashina berdi endi vaqtdan xudo xohlasa yutamiz xalqqa yordamga mana bu baland tog'lar bor cho'llar bor shularga yetib borishga qulayliklari zo'y bo'ldi hamma narsa bor kislorod balon hamma narsa joy joyida xudoga shukur serena perena megalka biror narsasidan kamchiligi yo'q endi kuch qudratimizni qo'shib birgalikda hammamiz xalqqa xizmat qilishga va'da beramiz yana harakat qilamiz bu kabi muassasalarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida yangi yil yakuniga qadar 20 dan ortiq yangi zamonaviy transportlar berilishi reja qilingan hozirgi kunda faoliyat yuritayotgan 57 ta damas avtomashinalari bosqichma bosqich zamonaviy tez tibbiy yordam avtomashinalariga almashtiriladi shohsanam Yemajanova, sevdiyor sattorov hudud yangiliklar informatsion dasturi uchun navoiydan tayyorlandi